Arendaga mashinani ko'rgansiz, keluvmidingiz? Ha, man keluvdim, aka. Qaysi birini ko'rgani keldingiz? Gentra, Tesla, Cobalt, Lacetti, Spark. Qora Gentrani ko'rgani keluvdim. Bu Gentramizni yili 2022, xudo xohlasa. Краска lar 100% top-toza. Пробег lariga javob beramiz. Bosh 3000, u yog'ini aniq ko'ringchi mashinani. Agar ma'qul keladigan bo'lsa, sharoitingizga qarab gaplashamiz. Aka, mashina menga yoqdi. Faqat boshiga 2000 bor. 2000 ozgina boshiga to'g'ri kelmaydi. 3000 bilan bo'lsa chiqarib beraman, aka. Bera qoling, barakasini bersin, aka. Aka, ozgina bizani hisob kitoblar bor. Sal to'g'ri kelmaydi bu pul bilan. Mayli, aka, sog' bo'ling unda. Yaxshi yurib borishinglar. Xo'p, sog' bo'ling. Xafagarchilik bo'lmasin. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mashina ko'rgani kelyaptim. Qaysi mashinani ko'rgani keldingiz? Qora Gentrani ko'rgani keluvdim. Ko'ring. Agar ma'qul kelsa, ahvosini gaplashamiz. Xo'p. Ko'ring. Aka, mashinangiz menga yoqdi. Bosh to'lovi 3000. U yog'ini sharoitingizga qarab kelishamiz. $500 pulim bor. Iloji bo'lsa o'sha pulga qilib bering. O'zi mashina menga emas. Sizdan oldin klientga hozir boshiga 2000 bilan bermadim. A, o'zingizga bo'lmasa bu mashina kimga so'rayapsiz? Manmi? Ana turibdilar. Adamlarga so'rayapman. Bo'lmasa, a bir chaqiringchi adangizlarni. Xo'p bo'ladi, hozir. Assalomu alaykum, amaki. Alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Charchab qolmayapsiz, yaxshi keldingizmi? O'g'lingizlar mashina ko'rsataman, otamlarga deb olib kelibdilar. Mana shu yerda bitta ko'ringchi, qani ma'qul keladimi, yoqamikin? Ko'ring, amaki. Amaki, mashinani ko'rgan bo'lsangiz qalay, sizga yoqdimi? Zo'r, yoqdi bolam. Sizga yoqqan bo'lsa xursandman. Endi o'g'lingiz siz yomon mashinaga olib kelmanglar. Aka, bo'lmasa boshlang'ich $500 bilan mashina sizga o'tdi. Baraka, rozimisiz? Roziman, baraka. Pasportingizni oldingizmi? Yonimda. Bo'ldi, 500 chi. Yonimda. Bo'ldi, aka, доверенский pulchi. Bor. Gapsiz bo'lsa, bo'ldi, hal qilamiz hozir. Mayli bolam, rahmat. Yaxshilikka haydang. Otangizlarni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar. Sen ahmoqmisan? Hozir 2000 bilan bermagan mashinangni 500 bilan berib yubordingmi? Bu bolani nima deb kelganini eshitdingmi o'zi? Eshitdim. Otamga olib bermoqchiman dedi. O'zing bilasan, hozirgi kunda mashinalarim kerak bo'lsa, sanog'ini bilmayman. Lekin zo'r mashinani olib, otamlarning duolarini olib haydattirib qo'ysam, otam yo'li. Men bu bitta mashina bilan boyam kambag'al bo'lib qolmayman. Negadir Alloh qalbimga soldi. Shu bolaga menga o'xshab armon bo'lib qolishini xohlamadim, jigar. O'rtoqlar, oranglarda menga o'xshab otanglar hayotligida otanglar xohlagan mashinani olib berish sizlarga ham armon bo'lib qolganlar bormi? Otanglar bo'lsa otanglarni borida qadr.